entomolog ekspertiza usullari mahsulotlarni hajmiga qarab analiz uchun har xil usul yordamida o'tkaziladi. Urug'larni birma-bir yoki elektron o'tkazish, flotatsiya, rentgenografiya, luminescent, biologik ekspertizaga tushgan patilkalar, banderollar va ularning ichiga joylashgan kam miqdordagi urug'lar avvalom bor tashqarida zarar ko'rganlar teshmaganligi aniqlanadi. Paketlarning ichidagi urug'larni 1-2 cm qalinlikda yozgan holatda shpatel hamda skalpel yordamida birma-bir ko'riladi. Zararlangan urug'larni probirkaga joylanib, probirkalar yopiladi. Ekspertiza davomida hasharotlarni aniqlashda lupalar va binokulyarlardan qo'llaniladi. Urug'larni elektron o'tkazish usuli. Bu usulni qo'llanishda urug'larni dehqonchilikda ishlatiladigan bir tup ekinlarda o'tkazishdi. Elektron mahsulot o'tkazilgandan keyin qoldiqlari 15 cm qalinlikda yozilib, karton bilan asta sekin presslanadi. Bir necha daqiqadan keyin bor tirik hasharot iz qoldirib harakatga tushadi. Shundan keyin urug'larni yig'ib olish mumkin. Flotatsiya usuli. Bu usulda urug'larni zararlanganligini aniqlashda yordam beruvchi usuldir. Flotatsiya usulida har xil miqdorda osh tuzi yoki selektor ezmasi qo'llaniladi. Bunda ertmani ustida urug'larni zararlangan deb hisoblanadi. Pastga cho'kib ketganlari urug'lar suvda chayqalib quritiladi. Rentgenografiya usulida rentgen apparatlari yordamida o'tkaziladi. Bunda gamma nurlar qo'llaniladi. Rentgen u ham urug'larni chetga olib, kassetali rentgenografiya usulida zarar ko'rganda yashiringan yoki zararlangan mahsulotlarni aniqlashga yordam beradi. Mikroluminescent usulida mahsulotlarni katta miqdorda zarar ko'rganlarni aniqlashda qo'llaniladi. Meva zarar ko'rganlarni ekspertiza usuli. O'zbekiston hududida chet el mamlakatlaridan har xil savdo shartnomalari asosida juda ko'p meva rezavorlar olib kelishdi. Bundan tashqari ko'p meva va rezavorlarda avtomobil, temir yo'l va havo yo'llari passajirlar o'zlarini olib keladi. Ayrim hollarda meva rezavorlar xalqaro jo'natmalarda ham hududimizga kelishi mumkin. Tovar partiyalaridagi meva upakovkalarini xilma-xil bo'lishi ham mumkin. Olma, bexa, nok, anorlarni ko'p hollarda yog'ochdagi plastik yashiklarda olib kelinadi. Ba'zi hollarda olma va apelsinlarni nozik navlarini har bitta alohida yubka qog'ozlarida yashiklarda keltirilishi mumkin. Sharqiy Osiyodan olib kelinadigan mevalar ezilmasligi uchun yashiklar va mevalarni oralariga sho'rva tuzlarini solish mumkin. O'rik, cherechnya, gilos va uzumlar bo'yi 21 cm oshmagan yashiklarda olib kelinadi. Katta tovarlar partiyalardagi meva kiritilishi yo'lovchi dokumentlarda mamlakatning nomi va boshqa ma'lumotlarni topish qiyin emas. Jo'natmalarda mevalarni hamma yo'llangan adreslarni yozilgan bo'ladi. Masalan, Sharqiy Osiyo, Yevropaning ayrim davlatlari hamda Shimoliy Amerika va boshqa davlatlardan olib kelingan olma, nok, bexa, shaftoli, o'rik va qarolar mevalarni sharq meva xo'ri. Olma, nok, shaftolarda bundan tashqari agar Sharqiy Osiyodan olib kelinadigan bo'lsa, ular yana bitta tashqi karantin obyektida meva Carpathinensis tomonidan zararlangan bo'lishi mumkin. Shimoliy Amerikadan olib kelingan olmalarda o'zimizga uchramadigan tashqi karantin obyektidan olingan olma pashchasi bilan zararlangan bo'lishi mumkin. Ko'rik va ekspertiza jarayoni topilishi mumkin bo'lgan zarar ko'rindilar. Ko'chat va qalamchalarda har holda ko'chat va qalamchalarda ko'p hollarda har xil turlar, mansub hasharotlar, kanallar tomonidan zararlangan bo'lishi mumkin. Eng ko'p uchraydigan zarar ko'rganlar qalqondalar va unsimon qurtlar. Ulardan tashqari o'simlik bitlari, sikadalar, oqqonot va boshqalar uchraydi. Zarar ko'rganlar o'simlikning ham yuqori va pastki qismlaridan, undan tashqari novdalarning ichida, po'stloq tagida ildizlardan topilishi mumkin. Ana shunday hollarda jo'natmalardagi o'simlik qishki sinim davrida bo'lganligi uchun zarar ko'rganlar ham o'z navbatida faol emas diapazon davrida bo'ladi. Kamsuk unsimon qurti, masalan, tuxum davrida ko'chatlarni ildiz bog'iga oldi qishlaydi. Tuxumlari pushti sariq rangda, ustki tuxum
uçman oqtum uçlar boladı. Kamstok kurdu, matanatların davrıda köçetlerin poya ve şoklarının posoklarda kışlaydı. Karantin laboratoriyanın jolanışı, asası yönelişi ve iş hacmiye bağlı boladı. Cihazlanışı harfı boladı. Çeger punktları da küçük laboratoriyalarda odati adi analiz kılındı ve şu bağlı onların üstüne cihazları mürekkep bulmaydı. Vilayet ve merkezi laboratoriyalarda yukarı malekeli mutakasitler işledi. Yani entomolog, fitopatolog, bakteriolog, fitogelimitolog, botanik, rengenolog, toksikolog ve ularning faoliyati uchun murakkab maxsus uskuna va jihozlar bo'lishi kerak. Jo'natma yoki banderollarni ekspertizadan o'tkazishdan oldin ularni uskuna sinchiklik bilan tekshiriladi. Chunki hasharotlar upakovkani buzishi va tashqariga chiqishi mumkin. Agar shunaqa jo'natma yoki banderollar topilsa, ular ajratiladi, ichidagi urug'larni birinchi navbatda tekshiriladi. Shundan keyin urug'larni ekspertizasiga o'tiladi. Paketdagi urug'lar partners, cuvet, lotos yoki qog'oz sathini orqa qismiga asosiy urug'larni pastga ko'chirib o'tkazdan kechiriladi. Ushbu tadbir osh urug' tozalashga o'xshab ketadi. Urug'lar uyum qilinganda keyin birinchi navbatda paket sinchiklab tekshiriladi, chunki uning ichida tirik hasharotlar yoki ularning lichinkalari yoki tuxumlari bo'lishi mumkin. Agar urug'da teshikli shakl o'zgarishi umuman shubhali o'zgarishlar topilsa, bu urug'lar birdaniga ajratilib probirkalarga keyingi analizlar uchun solinadi. Urug'larda o'lik hasharotlar, ularning tuxumlari, umuman qoldiqlari ham bo'lishi mumkin. Bundan tashqari tirik hasharot va lichinkalar ham topilishi mumkin. Tajribali entomologlar undan bir ko'rishni aniqlashi mumkin. Ko'zdan kechirilgan bitta namuna urug'lari yana paketga solinadi va mahkamlab yopiladi. Agar urug'lar ekspertiza qog'oz sathida o'tkazilsa, u ifloslanishi mumkin. Bu vaziyatda qog'oz almashtiriladi. Qog'oz yordamida qo'ng'izlarning lichinkalarini aniqlash, ko'p zarar ko'rganlarning qo'ng'izlari lichinkalari bezovta bo'lganda pana joyi axtarib mahsulotning chuqurroq qismiga o'tishga harakat qiladi. Ularning bu xususiyatdan oqilona foydalanish ham mumkin. Buning uchun tekshiriladigan material oqsilliq emas, qog'oz sathiga 1-2 cm qalinlikda yoyiladi. 1-2 marta silkitiladi, keyin 3-5 daqiqa kutiladi. Bezovta bo'lgan qo'ng'izlar material ichiga kirib, qog'oz qatlamlariga borib, bir necha vaqt qotib turadi. Keyin qog'oz ikki tomonidan silkitilmasdan ko'tariladi va urug'lar asosan kuvet va boshqa idishga solinadi. Entomologik ekspertiza faqat yetkazilgan jarohatlarni hech qanday zarar ko'rganlarni aniqlab bo'lmaydi. Shunday ekan, ko'rik va ekspertiza qilishda bevosita zarar ko'rganlarni o'zini topish kerak. Entomologik ekspertizadan har xil usullar mavjud bo'lib, quyida ularning eng asosiylari keltirilgan. Urug'larni ko'zdan kechirish. Ushbu juda ko'p mehnat talab qiladigan usul. Har xil urug'lar, g'alla doni, mayda quritilgan mevalar va shularga o'xshagan materiallarni ekspertiza qilishda ishlatiladi. Ko'zdan kechirish hajmiga qarab u har xil tarzda o'tishi mumkin. Urug'larning mayda botanik organizmlarini ko'zdan kechirishda plazmatsiya yoki metal patnislardan foydalanish tavsiya etiladi. Bundan ham kichik hajmdagi urug'lar namunasi hatto oq qog'oz sathida ko'zdan kechirish mumkin. Urug'larni terish ko'rishda shpatel yoki skalpel ishlatiladi. Flotatsiya usuli bu usulni har xil shubliklarni zichligiga asoslangan bo'lib, g'alla urug'lari, dukkak o'simliklarining urug'lari, yong'oq mevalarini danaklari va boshqa analizlar qilishda ishlatiladi. Bu yerda kuch, sifatsiz va zararlangan urug'lar maxsus ertimada yuqoriga ko'tariladi, sog'lom urug'lar esa og'ir bo'lganligi uchun pastga cho'kadi. Flotatsiya asosan tuz va selitra ertmasida ishlatiladi. G'alla urug'larida mitob va g'alla kuyasi bor yo'qligini aniqlashda 1 litr suviga 570-730 gram selitra aralashtiriladi. Garohning mayda urug'lari navlarini aniqlashda 30% namak javob tayyorlanadi. Dukkak o'simliklarni o'rtacha kattalikda urug'larni tekshirishda esa 50% natriy selitra ishlatiladi. Rentgenografiya usuli urug'larni zarar ko'rganlar tomonidan yashirin shaklda zararlanganligini aniqlashda rentgenografiya usullaridan qo'llanadi. Buning uchun ARC bir nomli rentgen apparati qo'llaniladi. Urug'larni rentgenografiya qilishda quyidagilar tarzda olib boriladi.
yupka, pergament qog'oz sathiga urug'lar bir qatlam qilib maxsus taxtadan yasalgan qutilarga joylashtiriladi. Qutilar tagiga qora qog'ozga o'ralgan yangi fotoplyonka qo'yiladi. Keyin urug'lar rangin nurlari bilan ko'riladi. Nurlanish davomiyligi 5 daqiqa. Makroluminescent usuli ushbu ayrim usul zarar ko'rinadigan tomonidan zararlangan urug' ko'chat qalamchiklarini zararlanganligi aniqlashga ishlatiladi. Bu zarar ko'rinadiganlar quyidagilar: karantin osti urug'lar, shu jumladan Xitoydan to'ri, Braziliya urug'i. Bularning tuxumlari hamda uzun burunlarni tuxumlari yaraqlab luminescentlanadi. Bundan tashqari qizil qonbita va unsimon qurtlar chiqindilari ham qalamchi va ko'chatlarning yoriqlarida yaxshi luminescentlanadi. Bu usul qo'llanishda maxsus apparatura ishlatiladi. Ish qorong'uxonada o'tishi shart. Agar urug'lar namunalari ko'p bo'lsa, maxsus transportyor moslama yordamida qo'llaniladi. Urug' bunkerga solinadi va asta-sekin maxsus motorcha yordamida ishlayotgan transportyorga tushadi va nurlanish manbadan o'tgan sayin zararlangan urug'lar ko'zdan kechiriladi. Zararlangan urug'lar ko'rinishi bilan transportyor tugatiladi va urug'lari pensit yordamida keyingi entomologik analiz uchun olinadi. So'ngra transportyor yana ishga tushiriladi. Biologik usul: ko'p hollarda ko'rik jarayoni laboratoriya ekspertizasi va analizi zarar ko'rindilarning hammasi emas, balki mitsillari, g'umbaklari yoki tuxumlari topiladi. Hasharotlarning esa aksariyat hollarda faqat imagosi aniqlash mumkin. Shunday ekan, ularning qaysi hasharot turiga mansubligiga aniqlash uchun litinka, g'umbak yoki tuxumlarni yetuk hasharotlar davriga farosh qilishga to'g'ri keladi.